İnşallah bugünkü dersimiz Yemen'e Habeşlerin kirib kirişi haqida bo'ladi. Zunos Yemen ahlidan Nasroniy diniga kirganlardan 20 mingtasini chohlarni, hududlarni qazib, ularni hammasini kuydirib halok qildi. Mana shu 20 ming kishidan bir kishi omon qoldi. Davs Zusa Alaban ismli kishi qochib omonlikka yetdi. U qutulib qolganidan keyin o'zini birodarlarini mana shunday qatl qilganligi uchun Zunosdan qasos olishlik yo'llari haqida fikr qilar edi. Qanday qilib Zunosdan qasos olishligi mumkin? Yolg'iz inson. Uni aqli Qaysarni oldiga borishlikka yo'l ko'rsatdi. Qaysar dunyodagi eng katta podshohning bittasi. U ham Nasroniy dinidan. Uzoq masofa yo'l bosdi. Qaysarni oldiga yetib keldi. Mana Rumdi podshohlarini Qaysar deb atashardi. Mana olga darslarimizda aytganmiz. Davs Zusalaban Qaysarni oldiga bordi. Uning diniga, Nasroniy diniga kirgan 20 ming kishini Zunos qanday qatl qilganligini aytib berdi. Qaysar dindor odam edi. Juda bir qattiq g'azablandi. So'ngra Davs Zusalabanga qarab turib, biz bilan Yaman oramizda katta masofa bor. Biz o'zimiz bora olmaymiz yordam bergan. Lekin men senga yo'l ko'rsataman. Habashtonga borasan, Habashtonning podshohi Najoshiga men xat yozib beraman. U senga yordam beradi. U ham Nasroniy dinidadi. Habashton mana hozirgi kundagi Efiopiya, musulmonlarning birinchi hijrat qilgan joyi ham Habashton bo'ladi. Qaysar Davs Zusalabanga elchilarni qo'shib Najoshiga yubordi. Maktubida Davs Zusalabanga yordam ber degan so'z bor edi. Najoshining oldiga u yetib bordi. Xatni Najoshi o'qidi hamda Zunosni qilgan ishidan qattiq bir g'azab qildi, achchig'i keldi-da Yamanga yurishlik uchun 70 ming askarni tayyorladi. Hali Arab jazirasi bunchalik katta qo'shinni ko'rgan emas edi. Najoshi bu 70 ming qo'shinini boshlig'i qilib Ariyoz ismli kishini tayinladi. Ariyoz bu qo'shinning qo'mondoni edi. Endi ana shu katta qo'mondonlarning orasida Abroha ismli kishi ham bor edi. Bu qo'shin Qizil dengizni kesib o'tib Habashlarni Yamanga olib keldi. Mana Habashlar kelishdi. Zunos boshliq Yaman askari bilan Ariyoz boshliq Habashlar askari o'rtasida jang bo'ldi. Jang qattiq bo'ldi, Habashlar yengdi. Zunos mag'lub bo'lib, asir tushligidan qo'rqib qochdi, dengizga qarab suzib bordi, cho'kib ketguncha suzib bordi. Ya'ni dushmanlarimning qo'lida o'lmayman degan ma'noni qilib, o'zini o'zi qatl qildi. Habashlar yengandan keyin Yamanga hokimlikni ustiga mana Ariyoz kelib o'tirdi. Ariyoz hokim bo'lganidan keyin u Yamanliklarga ham, o'zi bilan birga kelgan Habashlarga ham zulm qilishni boshladi. Aytamiz u odamning kimligi qo'l ostidagi kishilar bilan qilgan muomalasidan bilinadi kimligi. Xotini bilan, bola chaqasi bilan, qo'lidagi shagati bilan yoki qo'lidagi ishchisi bilan. Ungacha puli ko'paganda ham odamning kimligi ko'p ham bilinmaydi. Amaldor bo'lgandan keyin bilinadi. Xo'jayin bo'lib qoladi deymiz u. Ariyoz mana shunday bir hokim bo'lganidan keyin zulm qilishni boshladi. Habashlar ham norozi undan, Yamanliklar ham norozi. Abroha Ariyozni qilayotgan ishda norozi bo'lgan boshqa odamlarni o'zining atrofida jamladi-da, qo'shinni ikkiga bo'ldi, Ariyozga qarshi qo'shin bilan chiqdi. Endi Yamanga kelgan Habash qo'shini ikkiga bo'linib, bir-biri bilan urushlik arafasida turibdi. Ikkala qo'shin bir-biriga ro'baro bo'lganida Abroha Ariyozga odam jo'natdi. Qurollaringni qo'yib ke, yolg'iz uchrashamiz. Ariyoz keldi, Abroha ikkovi qurolsiz gaplashyapti. Abroha aytdi: "Ey Ariyoz, hozir ikkalamiz urushsak, Habashlarni Habashlar o'ldiradi. Quvvatimizni ketkizib, askarlarimizni adadini ozaytirsak, Yamanliklar o'zlari yana hukmga qaytib oladi." Ariyoz nimani taklif qilasan bo'lmasa dedi. "Ke, ikkita qo'shinni urushtirmaylikda Habashlarni ikkalamiz urushay. Kim yengsa, shu Yamanga hokimlik qiladi." dedi. Ariyozga bu taklif ma'qul bo'ldi. Endi ikkita qo'shinning o'rniga ikkita odam jang qilishni boshladi. Uzoq jang qilishdi. Xulosasi shuki, Ariyoz bir qattiq qilish bilan zarba urganida Abrohani burnini kesib yuzini tilib tashladi. Tirtiq bo'lib qoldi. Burni kesildi, yuzi shilindi, lekin bu zarba bilan yiqilmadi-da, paytini poylab turib qaytarib unga javobni berdi, qilichi bilan urdi. Ariyozni qatl qildi. Burni kesilgan, yuzi tirtiq bo'lib qolgan Abroha endi Yamanga hokim bo'lib qoldi.
Mana Fil surasida kelgan Abrohani taxtga o'tirishligi Yamanda taxtiga mana shunday bo'lgan. Abroha ashram deganda ana shu yuzi tirtiq Abroha degan ma'no bo'ladi. Yamanga jo'natilgan Habash qo'shini ikkiga bo'linib, biri ikkinchisiga qarshi turganligidan hamda uni Yamanga vali qilib jo'natgan Ariyozni Abroha qatl qilganligidan xabar topgan Najoshi juda bir qattiq g'azablandi. G'azablanib, Yamanga o'zim askarim bilan boraman. Allohga qasam, Yaman tuprog'ini bosaman oyog'im bilan. Hamda Abrohani mana shu qilgan ish uchun jazolab, uni xor qilgan ma'noda sochini olib tashlayman dedi. Sochini qirib tashlashlik uni xor qilishlik ma'nosini bildirardi. Allohdan olmay qasam ichdi. Abroha bundan xabar topdi, Najoshidan qo'rqdi, chunki Najoshiga qarshi turishlikka uni quvvati ham yo'q edi. Odamlar itoat ham qilmas edi, chunki podshoh Najoshi Habashlarni podshohi. Nima qildi? O'zi sochini olib tashadi. Sochini bir xaltaga solib, Yamandan bir siqim tuproqni olib xaltaga solib, Najoshiga jo'natdi. Ey Najoshi, seni qasamingni men oqladim. Mana Yamanda tuprog'ini bos, mana sochim olindi dedi. Men senga itoatdaman, men senga tobiyman, seni hukming ostidaman. Ariyoz bizga zulm qilgandan keyin shu ishni qildim dedi. Najoshi uni qilgan ishidan rozi bo'ldi. Endi borishda nima kerak bor? Qasam oqlandi, sochi olindi. Abroha xor bo'ldi. Abrohani Yamanga hokim bo'lishligiga Najoshi rozi bo'ldi. Shu bilan ish tugadi, lekin Abroha Najoshining g'azabidan qo'rqib, uni muhabbatini yana ham yaxshiroq qozonay degan maqsadda Yamanda katta bir kanisa qurishlikka amr qildi. Kanisa bu cherkov. Uni ismi Qulaysdir. Kanisa bitganidan keyin Najoshiga Abroha maktub yozib aytdiki, "Ey Najoshi, men seni hurmating uchun katta bir kanisa qurdim va seni hurmating ziyoda bo'lishligi uchun butun arab qabilalarini kanisaga kelib, Qulaysga kelib haj qilishliklarini, ziyorat qilishliklarini buyuriyman" dedi. Haqiqatan kanisa tutdi. Habashlarning qo'shiniga hech qaysi arab qabilalarining kuchi yetmas edi. Kuchlik qo'shini boradi. Butun arab qabilalarga buyruq qildi, "Hammang kelib Qulaysni ziyorat qildi." Arab qabilalarga bu xabar tarqar ekan, arablarning orasidan Ahli Nasi degan bir qabilaga ham yetib bordi. Ahli Nasi kimlar bular? Ahli Nasi bu arablarning orasida o'ziga bir xos hurmati, boshqalardan ajratiladigan bir sifati bor edi. Afzalligi shu ediki, urush qilishlik harom bo'lgan oilalarni orqaga surishlik Ahli Nasida haqida belgilab qo'ygan arab qabilalar. Agar ular mana shu oyda urush qilishlik harom bo'lgan oyda urush hisob bo'laradi desa, ularni haqqi edi. Bu Ahli Nasi nihoyatda bir Ka'batullohni hurmat qiladigan, Ka'bani buyuk sanaydigan qavmlardan edi. Endi Abrohani hukm etib keldi. Ahli Nasilardan bittasi eshitib, "Ha, bu nima? Qulaysini Baytullohga tenglashtirmoqchimi?" dedi-da, borib ana shu Qulays kanisasining ichiga kirdi. Kirib qazoi hojat qildi. Ana shu hojatini olib devorlarga surtib kanisani iflosini chiqarib tashladi. Mana Ahli Nasilarni kimligi haqida. Arablar Ibrohim alayhissalom dini deydi, shariati deydi. Yillar o'tishligi bilan zamonlar o'tib, ilm ko'tarib, olimlar yo'q bo'lib ketganidan keyin Ibrohim alayhissalom shariati yo'q bo'lib ketdi. Faqat ba'zi bir asarlari qoldi. Ka'bani ulug'lashlik, Arafotda turishlik, sa'y qilishlik va harom oylarda urush qilishlik harom bo'lgan oilani hurmat qilar edi. Bu oylar to'rtta edi. Rajab, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram. Alloh subhanahu va taolo aytadi. Astaydu billah, inna iddata shuhuri indallohi 12 shahra. Fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arbaatun hurum. Albatta Allohning nazdida oylarning sanog'i Alloh osmonlar va yerni yaratgan kunida belgilab qo'yilgandek 12 oydir. 12 oy 1 yil deyapti Alloh taolo. Ulardan 4-ti urush harom qilingan oylardir. Mana Rajab alohida keladi, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram birin-ketin keladi. 4 oy. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Arab jazirasiga qanday bir xotirjamlikni, tartib-intizom olib kelganligini bilishligimiz uchun Arablarni payg'ambarimizgacha bo'lgan holidan xabardor bo'lishimiz kerak. Ine bilamiz nima olib kelgan payg'ambarimiz. Arablar bir-biriga
doimiy suratda qabilalar hujum qilib urush qilib turishar edi. Tirishchiligi urush bilanadi. Ya'ni bir qabila ikkinchi qabilaga hujum qilib turib, uni yengsa, xotin-bola chaqasini, mol-mulkini olib keladi, boy bo'lishib oladi. Demak, yana bitta qabilaga borib urush qiladi, borib buradan tortib keladi, o'zaro mana shunday bir boshmodoqlik favzoda yashardi. Urush qilmasdan 3 oy yashashlik ularga qiyin edi. Mana aytdik, Rajab alohida keladi, bir oy sabr qilishadi, chiqishligi bilan Rajab jangni qilishib, tirishlik qilib kelishaveradi. Endi 3 oy paydarpay kelgan paytda 90 kun sabr qilish qiyin edi. Shuning uchun ahli nasiy aytardi, boyaga aytgan kishilarimiz Zulqada harom, Zulhijja harom, endi Muharram kelmadi. Endi Safar keldi bu yil desa, Safar bilan Muharram o'rnini almashtirishardi. O'zi asli bular kofir. Urush qilishlik harom bo'lgan oylarda urush qilish halol deb kofirligini yana ziyoda qilardi bular. Nasiya degani kechga surish, otga surish degan ma'no bildiradi. Arablar tarixi davomida 5 marta mana shunday bir Ashhurul Hurumda jang qilishgan. Fujor urushi deyiladi bu urush. Urush qilish harom oylarda qilingan jang Fujor urushi deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu 5-chi Fujor urushida qatnashgan. Xavozin qabilasi Makkaga hujum qilgan paytda makkaliklar o'zlarini himoya qilgan. Bunaqa holatda hujum qilish mumkin emas bu oyda, lekin himoyalanish mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kuntu andulu li amami yawmal fujor." Fujor urushida amakilarimga kamon o'qlarini olib berib turganman deydi. 5 marta mana shu urush harom qilingan oylarda arablar jang qilishgan. Ular ahli nasiylar Muharramni Safardan keyin keladi desa, haqqi bor deyishganida, shuning uchun ularni hurmati baland edi. Alloh taolo nima deydi? Astagfirullah, innaman nasiu ziyadatun fil kufr yudallu bihil ladina kafaru yuhillunahu ama va yuharrimunahu ama liyuatiu iddata ma harramalloh. Ularda qilayotgan ishini kufr ekanligini Alloh taolo bayon qilib aytadi. Shak shubhasiz harom oylarni ketga surish ortiq darajadagi kofirlikdirki, u sababli kofirlar butunlay yo'ldan toyilurlar. Ular Alloh harom qilgan oylarning sanog'ini 4 oyga to'g'rilab, Alloh harom qilgan narsani halol qilib olish uchun uni 1 yil halol desa, 1 yil harom deydilar. At-tahlil va tahlim haqqulloh. Bir odam kim bo'lishdan qat'iy nazar, Alloh taolo harom degan narsani halol desa kofir bo'ladi. Halol narsani harom desa kofir bo'ladi. Bir narsani halol, harom deyishlik Alloh taoloning haqqi. Bular o'zi kofir. Muharram oyida urush qilishlik harom desa, yo'q, hozir Muharram emas, nima keldi? Safar keldi. Halol deb turib kofirliklarni ziyoda qilishadi. Abrohaga Qulaysni iflos qilib chiqib ketganlarini xabarini aytishganida g'azab qilib, jahl qilib kim qildi buni dedi. Ha, ahli nasiylardan bittasi ekan dedi. Ahli nasiy kim? Ha, ular Ka'bani nohatda buyuk sanaydigan xos arab qabilasi. Ka'ba nima? Ha, Ka'ba arablar haj qiladigan uy. Demak, arablarda haj qiladigan uyini men bayron qilmasdan turib, demak, hech qaysi Qulaysni ziyorat qilgani kelmaydi ekan dedi. Qo'shin to'pladi, Ka'batullohni buzishlik niyati bilan Makkaga qarab yurib keldi. Yamandan chiqar ekan Abroha Ka'batullohni buzishlik uchun nohatta bir katta bir ulkan filni, Mahmud ismli filni o'zi bilan olib chiqdi. Bu fil Ka'batullohni buzish kerak edi. Abrohani yo'lini to'sishlik uchun bir qancha arab qabilalari qo'shin to'plab chiqishdi. Arablar taslim bo'lgan emas. Arablar unga tek qo'yib berishgan emas Ka'bani buzishlikka. Xususan Husum qabilasini sayyidi Nufayl ibn Hubayb al-Husumi kichkinaga bir qo'shin to'plab chiqdi, mag'lub bo'ldi. Abrohani askari katta edi. Mana aytdim 70 ming deganmiz. Nufayl ibn Hubaybni o'zi bilan Makkaga olib ketdi. Arablarning sayyidlardan bo'lgan Zunafar o'zini qabilasi bilan chiqdi, uni ham yengdi, uni ham o'zi bilan asir qilib olib keldi. Abroha Toifga kelguncha qarshilikka ro'baro bo'lib turdi. Lekin Toif ahli Toifda yashaydigan Saqif qabilasi Abrohani Ka'bani buzishligiga qarshi emasliklarini aytishdi. Biz qarshi emasmiz, qo'rqishdi. Chunki Abroha Toifni ham vayron qilmasin deb biz qarshi emasmiz, buzovur. Niyatimizni to'g'riligini yana bitta dalili, senga Ka'bani ko'rsatadigan odamni ham qo'shib beramiz deydi. Ya'ni xiyonat. Butun arab qabilalari qarshi bo'lib turgan narsaga
Saqifdan bo'lgan Abu Rug'ol ismli kishi Ka'bani ko'rsataman deb yo'lboshlikka chiqdi. Abu Rug'ol Makkaga yaqin kelgan paytda vafot etdi. Toif bilan Makka o'rtasida ko'mildi va Arab qabilalari uni qabrini toshbo'ron qilishlikni odat qilishdi. Chunki butun qabilalarga, butun Arab xalqiga xilof ravishda xiyonat qilib Ka'bani ko'rsatgan edi. Abu Rug'ol xiyonatkor odam edi. Shuning uchun hozirgi kunda ham arablarda bir odamni xiyonatkor deyishmoqchi bo'lsa, Zurug'ol deb qo'yishadi. Abroha Makkaga yaqin keldi. Abrohani askarlari Makka ahlini, Makkani tashqarisida boqib yurgan tuyalarini hammasini tortib o'zlariga qilishib qo'ydi. Ularning ichida, mana shu tuyalarning ichida 200 tasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bobosi Abdul Muttolibning tuyasi edi. Abdul Muttolib mana shu paytda Makka mukarramani mutloq sayyid edi. Eng hurmatli oqsoqol edi. Tuyalarini Abrohani askarlari olib qo'ygandan xabar topgan Abdul Muttolib Abrohani oldiga kelib, kirishlik izn so'radi. Abroha arablardan birortasini qabul qilishini xohlamas edi. Abdul Muttolib podshohni oldiga kirishlikka chora topolmasdan asir bo'lib kelayotgan Zunafarni oldiga bordi. Mana aytdik, Abrohaga qarshi urushib asir bo'lib kelgan ikkita arab sayidi bor edi. Zunafarni oldiga kelib, nima maslahat berasan? Podshohni oldiga qanday qilib kirsam bo'ladi? Zunafar aytdi, men asirman, men qo'limdan hech narsa kelmaydi, lekin dedi, senga bir yo'l ko'rsataman. Ana shu filni, Mahmud ismli filni yetaklovchisini ismi Unays bo'ladi. Zunafar bilan Unays yo'lda kelatib, ham suhbat bo'lib qolgan bo'ladi. Unaysdan Zunafar iltimos qiladi. Abrohaga kirib ayt, Abdul Muttolibni qabul qilsin. Unaysni iltimosini Abroha qabul qilib, Abdul Muttolibni huzuriga kirishlikka izn beradi. Abdul Muttolib nihoyatda bir vasim, juda gavdali, kelishgan, chiroyli, haybatli kishi edi. Uni ko'rgan odam haybatlanadi albatta. Abroha taxtida o'tirgan joyiga Abdul Muttolib kirib kelganida uni ko'rib turib haybatlandida, hurmatini joyiga qo'yish maqsadida o'zi o'tirgan taxtni yonboshiga o'tkazmoqchi bo'ldi sherik qilib. Lekin Habashlar taxtga bir arabni o'tkazib qo'ydi degan ma'lumotidan qo'rqib, taxtdan o'zi tushdi, Abdul Muttolib bilan yerga o'tirdi. Ya'ni podshoh, ya'ni Abdul Muttolib haybatidan haybatlanib yerga o'tirdi. Abroha, menda nima hojatingiz bor dedi. Abdul Muttolib, seni askarlaring meni tuyalarimni tortib olishibdi. Odamlar da tuyalarini tortib olibdi. Ularning ichida 200 ta tuya meniki. Tuyalarimni qaytarib ber dedi. Abrohani g'azabi keldi, chunki kirganda nohaqda bir haybatli, salobatli kishini ko'rib, bir boshqacha bir hurmat qilib turuvdi. Gapirgan gapini eshitib turib g'azablanib aytdiki, "Seni ko'rganimda hurmatlab, yaxshi muomala qildim. Taxtimdan hatto yerga tushib sen bilan birga o'tirdim. Endi sen va qavming ibodat qiladigan Ka'bangni buzgani keldim desam, mendan Ka'bamizni buzmagin deb iltimos qilishdi o'rniga, qadagi tuyani so'raysanmi?" dedi. Deganida Abdul Muttolib, "Ey Abroha, tuyalar meniki" dedi. "Men tuyalar egasiman. Ularning ishini men tadbir qilaman. Endi bu Ka'ba Allohning uyi" dedi. "Uni himoya qiladigan Robbisi bor. Tuyalarimni ber meni" dedi. Abroha tuyalarni qaytarib berdi. Abdul Muttolibning gapidan hayron bo'ldi. Abroha Abdul Muttolibga yana dedi, "Biz senga va seni qavmingga azor berishlik niyatda kelganimiz yo'q. Biz Ka'bani buzamiz, qaytib ketamiz. Sen Makka ahliga ayt, Makkani bo'shatib qo'yishsin" dedi. "Biz Ka'bani buzgandan keyin kirib sizlar yashay olasizlar" dedi. Abdul Muttolib Makkaga qaytib bordi. Hamda Abrohani so'zini ularga yetkizdi, toqqa hammasini chiqib ketishlikka buyurdi. Chiqib ketarkan Parvardigoro, "Bu o'zingning uying. Unga qarshi turishlikka bizi quvvatimiz yo'q, himoya qilishlikka. O'zingga topshiring" deb chiqib ketdi. Tog'larning ustiga chiqib qarab turishdi. Va'da qilingan kun kelganda Abroha fil Ka'bani borib buzishligini buyruqini berdi. Fil Ka'baga qarab yurib oldi. Shu payt asir bo'lib qo'l-oyog'i bog'lanib kelayotgan Nufayl ibn Hubayb o'zini shunday iplardan bo'shatdi, shoshilganicha kelib asir bo'lib kelayotgan filni qulog'iga shunday osildida, "Ey Mahmud, bu Allohning bayti, tiz cho'k." Fil tiz cho'kdi. Uni kelib urishdi, turmadi. Turtishdi, turmadi. Turgizishdi, turmadi. Yotib oldi.
Fildi yetekliovchisi Unes keldi. Turguzuldi turdi. Yaman tomonga yoki boshqa tomonga qarab yetalasa yurdi. Ka'batulloh yetalasa yurmadi. Ular filni u yoqqa turtib, bu yoqqa turtib, fil bilan ovora bo'lib turgan paytda uzoqdan osmonni to'ldirgan bir qora bulut ko'rindi. Odamlar buni nimaligini bilmasdan qarab turishdi. U Alloh taoloni mana shu Abro havoning qo'shilib yuborgan balosi, abobil qushlardan iborat qora bulutidir. Ulamolar bu qushlarni ta'riflab aytishadi. Ular kichik chumchuqqa o'xshagan qushlar edi. Har bir qushda 3tadan, sopoldan, sijildan bo'lgan tosh bor edi. Ikkitasi oyog'ida, bittasi tumshug'ida. Kichkina-kichkina toshlar. Qushlar o'zlari bilan olib kelayotgan toshlarni Abrohani askarlarining ustiga kelib yog'dirdi. Tosh ularda bittasiga tekkanda xuddi bir badaniga kasal tegib, go'shi bo'linib-bo'linib tushgandek, tosh tekkanda go'shlari bo'linib-bo'linib uzilib tushdi. Toshlar yog'ilishni boshlagan paytda Abroha qochib qoldi orqaga qarab. Lekin unga nasib qilingan, unga yozib qo'yilgan tosh unga ham borib tegdi, uni ham qatl qildi. Abroha bilan kelgan hamma askar bitta qo'ymay halok bo'ldi. Alloh taolo bu holatni Qur'oni Karimda quyidagi surasi bilan bizga hikoya qiladi. Astaudu billah. Alam taro kayfa fa'ala robbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil? Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faj'alahum ka'sfin ma'kul. Ey Muhammad, Parvardigoringiz fil egalarini qanday halol qilganini ko'rmadingizmi? U zot ularning Ka'batullohni vayron qilish uchun qo'llagan barcha hiyla-nayranglarini barbod qilmadimi? U zot ularning ustiga sopoldan bo'lgan toshlarni otadigan to'p-to'p qushlarni yuborib, ularni qurt qumisqalar tomonidan chaynab tashlangan somon kabi ilmi-tashi qilib yubordi. Alloh taolo bularni ustiga qanday balo jo'natdi? Yana bir mulohaza qilaylik. Abroha Allohning uyini buzaman deb, Allohga dushmanlik qilib, yer yuzidagi eng katta hayvonni yetalab keluvdi. Alloh taolo o'zining mahluqotlaridan eng kichkina bo'lgan, chimchiqqa o'xshagan qushlardan uni xor qildi. Vala ya'lam junuda robbika illahu. Parvardigoringizni qanday qo'shini bor ekanligini faqat o'zi biladi. Allohning diniga dushmanlik qilganlar har qancha fildek quvvatga ega bo'lsa ham Alloh taolo xohlasa ana shunday chumchuqdek kichkina jonivor bilan Alloh taolo uni xor qilib qo'yaveradi. Rivoyatlarda keladi. Namrud kofir podshohlarda o'tgan Namrud Ibrohimni robbisini o'ldirdim deb osmonga nayza otdi deyiladi. Alloh taoloni o'ldirdim deganida. Alloh taolo uni qanday xor qildi? Kichkina yana chivin uni burnining ichiga kirib ketdi. Mana shu boshini ichiga kirib joylashib olib shunday bir qichishtirganda, qimillaganda azoblanardi. U nima chorasini topishdi. Chivinni to'xtatish uchun oyoq kiyimlar bilan boshiga urilganda shunda haliga chivin to'xtardi. Ya'ni xor qilishligini ko'ringki, yana u choloq chivin deyiladi. Odamlarda oyog'ini taydagi kalishi bilan boshiga urilganda shu jinni oromolarda tek tursa yana bir bezovta qilar edi. Alloh taoloning diniga dushmanlik qilganlar, har qancha kuch-quvvatli bo'lmasin, har qanday choralari ko'p bo'lmasin, har qanday hiylalari ko'p bo'lmasin, Alloh taolo albatta ulardan kuchli bo'lgan, buyuk bo'lgan zot. Bu bo'lib o'tgan voqeadan keyin arablarni qalblarida Ka'baga bo'lgan muhabbat, haybat, hurmat yana ziyodalashdi. Bilishardi Allohning uyi ekanligini, lekin bu bo'lib o'tgan ish ularda iymonni yana ham ziyoda qilib qo'ydi. Ka'ba Allohning uyi ekanligiga. Arablar shu paytgacha taqvim tutishmasdi. Endi mana shu fil voqeasi sodir bo'lgandan keyin taqvim yuritisha boshladi. Fil yilidan 6 yil burun, fil yilidan 8 yildan keyin va hokazo. Mana shu fil voqeasi sodir bo'lgandan keyin 50 kun o'tganidan keyin payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallam dunyoga keldi.